62-kun tovus va turna. Tovus ko'kda uchib yurgan turnaning ustidan kulib, "Menga qara, ey turna, sen muncha ham xunuksan. Butun patlaring bir xil, kulrang. Meniki-chi? Meniki kamalakdek har xil bo'lib tovlanadi", deb gardaydi. Turna esa tabassum bilan, "Mayli, men bundan xafa emasman. Lekin sen unutma, sen o'sha kamalak rang patlaring bilan mashg'ulligingda men osmondagi yulduzlarni yaqindan tomosha qilaman. Patlarim rangsizdir, ammo baland ucha oladilar. Ko'kni qucha oladilar", degan ekan. Hech kimga past nazar bilan boqmang. Chunki ba'zi insonlarning yutuqlari ularning ko'rimsizligi ortida yashirinadi.